Bu fasonimizda umuman reklamaga muhtoj emas, lekin sizlar uchun yangi новинка расцветка lar bilan yana повторный chiqardik. Fasoni o'ta go'zal, har bir ayollarimizga чётко turadigan fasonlardan biri hisoblanadi. Matosini ko'rishinglar mumkin. Итальянский shifon, qizlarjonlar, shunaqa aylansanglar asal bo'lib turadi. Ustilarida полный Swarovski toshlari bor. Aksessuarlarini gapirmasam ham bo'ladi. To'ylarga, gaplarga kiyib borsanglar, yagona bir dona bo'lib turadigan fasonlardan biri hisoblanadi. Расцветка larini ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli bo'lgan 3 xil расцветка da chiqazganmiz. Ichida astarlar bor, ichinglar umuman ko'rinmaydi. Mana bu yenglarini qaranglar, o'ynasanglar o'zi ham shunaqangi shirin bo'lib turadi yeninglarda. Endi sizlarga razmerlarini aytib o'taman. Razmerlari 46 dan 64 gacha. Batal razmerda kiyadiganlar ham bemalol kiysanglar bo'ladi. Narxlari оптом narxlarda 250 mingdan. Bunaqa вечерний ko'ylaklarni 250 mingdan qayerdan topasizlar, qizlarjonlar? Albatta, Hadicha Brend оптом do'konidan. Доставка larimiz har doimgidek 12 ta viloyatga ishlayapti. Do'konimizga kelib, kiyib ko'rib, xarid qilib olib ketsanglar ham bo'ladi.